Olmos polvonni yana qaysi polvon? Shohrux polvon, Ozod polvon, Bekzod polvonlar birinchi qatorga kelar ekansizlar. Doktor nima bo'lyapti bu? Uzoq yaqindan mana shu Abdurashid akani farzandlarining, nevaralarining to'ylariga yaxshi niyatda qadam ranjida qilgan o'zbekning mard o'g'lonlari polvon akalar bitta qarsak chalib yuboringlar o'zinglarga akalar. Joninglar sog' bo'lsin. Men shaxsan o'zim ismim Muxlisbek. Birinchi marta ko'pkorni живой ko'ryapman, ya'ni oldidan. Hozir rais bobomiz aytdilar, Dilshod Hoji aka polvon, Olmos polvon aka, Shohruxjon degan polvon akamiz. Shular shu yerdami? Kechadan beri so'raymiz bizni. Ozod polvon, Dilshod Hoji polvon. Kim Dilshod Hoji polvon? Sizmi aka? Keling, yaqinroq keling. Sizga aytilgan gaplar qilib ketgan aka, salomatmisiz? Ozod, siz Dilshod Hoji aka? Ozod polvon aka kim? Ozod polvon sizmi? Aka qo'lni oling. Omadinglarni bersin. Xo'sh, Olmos polvon kim? Olmos polvon bormi shu yerda? Shohrux degan yigitchi. Shohrux degan yigit bormi? Olmos akachi. Olmos polvon aka keling, qo'lingizni olib qo'ying. Men 20 kundan beri ismlaringni yodlab oldim. Rafiq telefon qildimi sizlarga? Rafiq telefon qildimi akalar? Sizlarning isminglarga ashula yozdirganini aytdimi? Aytgani yo'qmi? Hozir bir ashula aytaman aka. 4 ta polvonning ismiga shu yigit Amerikadan turib yozuvchilar uyushmasiga zakaz qilib, hammayoni oyoqqa qo'yib bir ashula yozdirdi. Shu ashulada 4 ta polvonni qolaversa mana shu yerdagi barcha polvonlarning nomi yozilgan. Bitta guldiroz qarsak chalasizlar. Chavandozlar haqida ashulamiz sizlar uchun premyera bo'ladi, marhamat. Bilsam qora bayir, chavandoz polvon chayir. Bilsam qora